Sahnada estradamızın yorgun yıldızı, oyuncularına halkımız hürmetke sazavar bo'lgan Sardor Mamadaliyevni taklif etamiz. Mana bugun biz shifokorlar bayramidamiz va estradamizning yorqin ijodkorlari qolaversa Buxoro estradasining yorqin xonandalari shifokorlarni tabriklash uchun bayram dasturini taqdim etmoqda. Buning uchun O'zbekiston estrada birlashmasi xodimlariga va barchalarga minnatdorchilik bildiramiz. Milliyayra bilan birgalikda bayram dasturini davom ettiramiz. E'tiboringizga rahmat. Jarayonlar yana qizib palaga kirmoqda. Hozir Sardor Mamadaliyevni, demakki, cho'li qo'shiqlardan kelib, yana bir estradamiz qolayapti. Mana ayni damda hozir qizlarimiz bilan qizlar foto sura jarayonida kechayotgan Sardor Rahimxonga navbat berishimiz kerak bo'ladi. Haqiqatan da fotolarimizga qancha e'tibor bersa, qancha ularni e'zoz bersak, albatta e'tirof etsak shunchalik oz. Xalqimizni sihat salomatligi yo'lida xizmat qiladigan shifokorlarimiz udon bor bo'lsin. Va albatta mana shu konsertni o'tkazishga Chekamay estrada birlashmasi Buxoro viloyat bo'limi rahbari Dilmurod Xo'jayevga ham alohida minnatdorchilik bildiramiz. Va hozir biz suratga olayotgan Baxtiyor aka Ahmedovga ham tashakkur. Sahnada O'zbekistonga xizmat ko'rsatgan artist xalqimiz e'tibori va hurmatini qozongan Sardor Rahimxon. Mana biz Sardor Rahimxon hozir sahnaga kuzatdik. Xalqimiz o'zgacha kayfiyatda, haqiqatan kutilmagan daqiqalar, chunki ko'pchilik kutmagan edi. Shaxsan men ham. Alo kayfiyat. Yurtimiz tinch ekan, osmonimiz musaffo ekan, har kunimiz bayram, har kunimiz shodiyona. Yurtimizga ko'z tegmasin. Albatta, shu o'rinda Dilyayrani ansizlar eshitamiz. Uyalib turgan hamkasbimizni yaxshi niyatlarga qo'shilamiz. Rahmat. Rahmat.